hamda yana payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom baxt haqida yana bir holatda gapirdilar. Shunday dedilarki, alamatush shaqovati arba'atun dedilar. Baxtsizlikni 4 alomati bo'ladi dedi. Avval baxtsizlikni aytdilar. Baxtsizlikni 4 alomati bo'ladi. Buni birinchisi nisyanu zunubil madiya va huwa mahfuzatun indallohi ta'ala. Birinchisi baxtsizlikni birinchi alomati o'tgan gunohlarini esdan chiqarib yuborishligi. Halbuki u Allohning qoshida yozilgandir dedilar. Ikkinchisi zikrul hasanatil madiya va huwa la yadri aqbilat am ruddat. Ikkinchi baxtsizlikning alomati qilgan yaxshiliklarini eslab yurishlik. U bilmaydiki, bu qilgan yaxshiliklari Allohning qoshida qabul bo'ldimi yoki yo'q. Uchinchi baxtsizlikning alomati va nadarahu ila man fawqahu fi dunya va nadarahu ila man dunahu fi din dedilar. Uchinchi va to'rtinchini aytdilar. Uchinchi va to'rtinchi alomati dunyoda o'zidan balantiga qarab dinda o'zidan pastiga qarashlik dedi. Mana bu baxtsizlikni to'ralasiga bir e'tibor qilib o'tamiz boshqatdan azizlar. Ya'ni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytayaptilarki, baxtsiz deganda biz hozir nimani tushunamiz ekan o'zimiz azizlar. Baxtsiz desek, bir odam o'zini ayoli bilan yaxshi bo'lmay qoldi, bola ko'ra olmay qoldi, uy qila olmay qoldi va hokazo. Bunday emas ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, baxtsiz odam deb u 4 alomati borda aytadi. Birinchisi o'tgan gunohlarni esdan chiqarib yuboradi. Halbuki bu gunohlar Allohning qoshida yozilgan. O'tgan gunohlarni esdan chiqarmaslik deganda hammaning oldida qilgan gunohni gapirib yurishlik emas. O'tgan gunohni esdan chiqarib olishlik, tavbani esdan chiqarib qo'yishlik. Qilgan gunohlarimizni eslab yig'lamoqligimiz bu mana bu Allohning oldidagi baxt ekan. Yig'lashligimiz mana bu gunohlarim boradi. Halbuki bu gunohlar kiroman kotibining tomonidan yozilib qo'yilgan. Ey Parvardigor olam, meni gunohimni kechirgin. Mana shu gunohlarda qilgan edim deb banda yig'lab yurishlik kerak. Agar shuni esdan chiqarib yubordimi, u demak baxtsizlikni birinchi alomatini o'zida ko'ribdi. Shunday ulug' zotlar, Hazrat Umar radhiyallohu anhu degi zotlar otda ketayotganlarida yoki namozda turganlarida o'zlarini o'tmishda qilgan biror gunohlari haqida zikr bo'lib qolsa, behush bo'lib yiqilib qolardilar. Ayniqsa astaizu billah va idal mavudati su'ilat bi ayyi dambin qutilat oyatini qachon eshitsalar behush bo'lib dod deb yig'larkanlar. Chunki bu oyatning ma'nosi vaqtiki qiyomat qoyim bo'lib mavudalar, ya'ni tiriklayin ko'milingan qizlardan sizlar qaysi gunohingiz uchun ko'milgandingiz, o'ldirilgandingiz deb so'ralinadigan bir kun bor deb qiyomatda aytganda, mana shu gapni eshitganlarda Hazrat Umar radhiyallohu anhu behush bo'lib yiqilib qolar ekanlar. Chunki o'zlari ham qizlarini johil mahalda tiriklayni ko'mgan edilar. Mana shu qilgan gunohlarini zikr qilib doim behush bo'lib yiqilib qolar ekanlar. Hattoki boshqa holatlarni zikr qilinganda ham Hazrat Umar dod deb yig'lab yuborar ekanlar. Boshqa sahobai kiromlar ham, hatto payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamni oldilariga sahobalardan birlari kelib yig'ladilar. Keldilarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qo'lingizni bering dedilar. Rasululloh qo'llarini beruvdilar, o'pib yig'lab qoldilar. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mashanuk, nima bo'ldi? Nimaga bunday qilyapsan? deyodilar. Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, men o'tmuş gunohlarim uchun yig'layapman. Alloh taolo kechirarmikin gunohlarimni dedi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, johillikda qilgan gunohingni la ilaha illalloh Muhammad Rasululloh deb kirishliging bilan Alloh kechiradi dedilar. Lekin bu sahobai kiromlarning odoblari shunday ediki, qilgan gunohlarini hamisha eslab yurardilar. Siz bilan bizlar ham agar mana shu narsani eslansa, tavbamiz yaxshiroq bo'lishligi. Mana qarshimizda Ramazon oyi, tavba oyi turibdi sizlar. Tavba qilishlik uchun o'zi Alloh taologa shu gunohlarni qilganligimizni Alloh taolo gunohimizni kechirishligini umid qilgan odam tavba qilar ekan, tavbani shartlaridan bittasi mana shu qilgan gunohlarini eslab yig'lamoqlik. Ikkinchisi mana shu gunohni hech qachon qilmaslikka Allohga va'da bermoqlik. Uchinchi mana bu gunohni boshqalarda bo'lishligidan endi ehtiyot qilib da'vat qilmoqlik. To'rtinchi o'zining ibodat af'olini o'zgartirmoqlik, xulqini o'zgartirmoqlik. Mana bu tavbani alomati bo'ladi.
mana shu tavba qilishligimizdan avval albatta o'tmuş gunohlarimizni eslab Alloh taologa yig'lab tavbalar aytishligimiz lozim bo'lar ekan. Agar gunohini esdan chiqarib yorgan odam, gunohni qilib ketaveradigan odam bo'ladirgan bo'lsa, u holatda u odam baxtsiz odamga aylanib qolar ekan. Ikkinchisi va zikrul hasanatil madiya. Qilib qo'ygan yaxshiliklarini hadib eslab yuraverishlik. U bilmaydiki, buni qabul qildimi yoki yo'qmi hali Alloh. Mana bu narsani birorta bir odamga yaxshilik qildikmi, shu narsani darhol esimizdan chiqarishimiz kerak ekan. Unutish kerak ekan, tamom minnat qilishlik emas ekan. Nimaiki qilgan yaxshilik hasanat amal bo'ladirgan bo'lsa, buni unutish kerak. Allohdan uni qabulini umid qilishimiz kerak ekan. Agar o'sha qilgan narsani 10 yil burungi qilingan narsani ham gapirib yuraveradigan bo'lsak, mana bu narsa minnat qilib turgan bo'ladi. Bu minnatli qilingan hasanat o'zi qabul bo'lmaydi. Bizlarda bir narsa borki, bir odamga bir ozgina yaxshilik qilib qo'ygan bo'lsak, o'sha odamdan bizga nisbatan bir oz e'tiborsizlik yoki bir oz beodobchilik bo'lib qolsa, darhol o'shini eslaymizda, voy badbax, bunga men shunday yaxshilik qildim, eslamayapti-ya deb aytamiz. Holbuki biz buni esdan chiqarib yorishligimiz kerak edi. Shuni bilishimiz kerakki, biz bir odamga yaxshilik qilsak, Alloh taolo bizga boshqa tomondan yetkazishligini ham eslab turishimiz kerak. Shuning uchun Luqmon Hakim hazratlarini oldiga ketayotganlarida orqadan kelib bir odam bir orqalariga pichoq sanchigan ekan. Shunda cho'chib ketib, bundoq qaraganda qarasalar bir odam turgan ekan, qarab turib aytibdilarki, "Sen qanday odamsan-ki, men senga biror marta yaxshilik qilmadimmi? Nega bu ishni qilyapsan?" degan ekanlar. Oldidagilar hayron bo'pti, "Nega bunday?" deganda, "Odatda yaxshilik qilgan odamdan yomonlik keladi o'zidan, lekin boshqadan yaxshilik umid qilish kerak degan maqsadda shu holatda turib ham tarbiya qilgan ekanlar. Shuning uchun biror kishiga yaxshilik qilinsa yoki bir hasanatlar qilinsa, yaxshi amallar qilinsa, bu narsani esdan chiqarmoqligimiz, unutib qo'yishligimiz kerak. Tamom, Alloh uchun qilindimi, endi Allohni o'zi qabul qilsin deb umid qilish kerak. Agar shunday qilmaydigan bo'lsak, qilgan yaxshiligimizni to'xtamasdan eslab yuraveradigan bo'lsak, u holatda biz baxtsiz odamlardan sanalib qolamiz ekan. Uchinchisi baxtsizlikning alomati dedilar, dunyoda o'zidan balantiga qaraydi. Dunyo jihatidan doimo o'zi bunaqa odam o'zini o'zi baxtsiz qilib oladi haqiqatda ham. Bir odamning uyi bizikidan ko'ra chiroyli bo'lsa, o'shinga nazar tashlab, buni uyi nima uchun bunday bo'lib ketyapti? Nega bu bunaqa mashina minib ketyapti? Nega menda bunaqa emas deb odam o'zini baxtsiz qildiraverar ekan. Shuning uchun bunaqa dunyo jihatidan qaralishlik kerak bo'lsa, o'zidan pastiga qarash kerak ekan. Alhamdulillah, mana bu odamlarda yashashini qaranglar. Mana bu odamning uyini qarang, mana bu odamning holatini qarang. Men bu odamdan tuzukroq ekanman. Alhamdulillah deb dunyo jihatidan doim o'zidan pastga qarash kerak. Yuqoriga qarab bo'lmaydi. Din jihatidan o'zidan balantiga qarash kerak ekan. Din jihatidan bu degani ilmda, ibodatda kimdir o'zi qori bo'lyapti, bolalarini qori qilyapti, o'zlari ibodatda turibdi, kimdir kechalari bilan tahajjud o'qiydi, kimdir qazo namozlarini to'la ado qilib bo'lgan, umuman hamma ibodat bilan mashg'ul bo'lib yurgan odamga qarab turib, keyin yig'lasin ekan. Nima uchun men bunaqa emasman? Ana bunga qarasin ekan. Nega bu odam doim ibodatda yo? Nega besh mahal jamoatda? Nega bu odamning uyida hammalari ibodatda? Nega meni uyimda bunaqa emas? Nega men bunaqa bo'la olmayman degan odam baxtli odam bo'lar ekan. Ammo din jihatida men shuni qilyapman, yetadi endi. Namozni o'qiyapman, ro'zasini tutyapman. Bo'ldi, boshqa narsasi kerak emas deb. Mana ular yuribdi-ku, mana namoz o'qimaganlar qancha, aroq ichganlar qancha, men shulardan yaxshiman degan gapga o'tib oladigan bo'lsa, meni qalbim pok bo'ladi, qalbim toza degan gapga o'tib olsa, bilsinki, u baxtsiz bo'lib qolgan ekan. Ana shuning uchun ham din jihatida doim o'zidan yuqorilarga qaralib kelar ekan. Sahoba ikromlar shunaqa bo'lgan.